O'zgaradi odamlar, va zamon almashadi oylar. Kuz va qish, yozu bahor. Har qanday sharoitda bahona bor bizda. Tabassum uyg'otish uchun labingizda. Yaxshi kayfiyat elchilari qarshingizda. Kutib oling million, million. Bu jamoani solib muxlislar. Dugonasi bilan kafega kirib, ikkita dona choy zakas qilib, endi kim ovqat olib berarkin deb kutib o'tiradigan sabrli qizlar. Ya assalomu alaykum, bor puliga birinchi qatordan yaxshi ko'rganiga javob berib, o'zi balkonda o'tiradiganlar. Tushunmadim. Xotini bilan nima qilish? Kim shaharga kelib, qizlarni ko'rib, ko'zlari quvnab, ularni sevib, baribir qishloqda uylanadiganlar. Assalomu alaykum. Maktabni koridorda bitirib, fizika, ximiya fanlaridan faqat 2 baho olib, hozirgi kunga kelib oddiy zar bilan bakalashkadan ajoyib ixtiro qiladiganlar. Yarim kechasi uxlab yotganda xotinini qo'li tegib ketsa ham turib ketib. Bitta sigaret chekib yotib uxlaydiganlar. Assalomu alaykum, million jamoasini 2.5 yil kutib. Bugun mana Istiqlol san'at saroyiga tashrif buyurib, million jamoasini qo'llab-quvvatlab turgan millionlar shaddi muxlislari. Assalom, bizlarga ketganlar. Bo'ldi. Mana uylandimi? To'ydan keyin xotin semirib ketdi. Maslahat berlaring. U fitness klublarga olib bor, xotin imamda harakatlar ko'proq qilsa, qoronda harakatlar mayli bo'lib ketadi. Yaxshi jinnimisiz? Yo'q, xotinga kamroq ovqat berish kerak. Iloji bo'lsa kamroq ovqatini ham o'zing yeb qo'ysang, xotining o'zidan o'zi ozib ketadi. Siz har doim shunaqa ish qilasiz-a? Xolisa yur burchiga ko'rsataman qanaqa qilishimni. Jon, lekin bir qarashda sezilmaydi, ko'hlikkina qara. Lekin Umidjon yo'li bor. Xotiningni qaynatingniki jo'natasan. 50 million olib kelgin deysan. Hammasini ishlatib qo'yib, bor nima qilsang qil, uxladilaring karrochi sen, xotin o'zidan o'zi osib ketadi. Ey bolalar, bitta yangilik bor. Kecha men kirmoshni sotib oldim. Mallatdis aka, zo'r ish qilibsiz. Lekin olishga olibsiz, kirmoshini ham oladimi? Na tozaroq mashina oldi. Ey Ahmad, mashina deganinga. Oldingi qizlar Jigulida yurardi. Hozirgi qizlar Mercedesda yurishdi.
mashina deganiga. Mana ham yaqinda mashina oldim. Yangi shopirman, mana ham u yopishtirib qo'ydim. Hamma xatolik qiladi, to'g'rimi? Bu yoqqa haydab o'tsam ham o'kkanlanga deydi. Bu yoqqa haydab o'tsam ham o'kkanlanga deydi. Nima qilaydi? Yayo yuraymi endi? Yo, aka, mana sizga o'xshagan insonlarning muammoli insonlar uchun mana shunaqa shapkalar ko'tarib yuraman. Mana shapkani kiyib olayman mana mana shu. Nima bu? Alomati bormi? Odamlar gapirmaydimi? Yo'q, men ko'rinmay qolamanmi, a? Yo, bu shapkani kiygansizdan keyin hech kim sizni yetkanlikka deb so'kmaydi. Bugundan boshlab hamma sizni shapkanga deb so'kadi. Ahmad, ha, aka. Nechiga kirding? 25 ga. Uylanmaysanmi? Uylanaman. Tezroq uylan. Nimaga? Bo'lmasa esingdan chiqib ketadi. Siz uylangansiz? Uylanganman. Nechta farzandingiz bor? 3ta farzandim bor. Hamma narsangiz sizda ekan. Zamon ham qiziqdi. Oddiy Makka juxorini shunda chopib qo'ylarimga bersam menga qarab rahmat deydi. O'shani qaynatib arslarga bersam menga qarab vakmak. Bola, Shohruxxonmi? Ha, Shohruxxon. Bitta rasmga tushaylik. Shular kimlar? Endi bitta rasmga tushaylik. Men muxlisim ham Shohruxxon. Bu yerda turamiz. Shular kimlar? Qardosh, shular qilasiz. Bo'pti. Shohruxxon, bitta rasmga tushaylik. Bitta shular rasmga tush. Keling. Iltimos, yodingizda muxlisingizga. Keling, aka. Muxlisiz, haqiqiy muxlisiz. Muxlisiz yodingizda. Shu, men shu o'rtam bosarsiz bunda. Selfini o'chirib tashlaymiz. Bolam, o'tgan yili dehqonchilikda men 40 million daromad qildim. Kimda yaxshi biznes reja bo'lsa beraman. Bering. Mana 40 million. Ha, nima qilamiz? Kino olamiz. Uzr, kinolarni ko'rganmiz. Bu yoqqa bering, Jahon akam bilan olamiz. Bu yoqqa ber. Jahon akamigini ham ko'rganmiz. Mashinga bering. Nima qilasan? Xo'p, 40 millionga nima qilasan? Birinchi bo'lib, 5 qavatli binoni ijaraga olamiz. Yaxshi. Birinchi qavatga oziq-ovqat do'koni, 2-chi qavatga go'zallik saloni, 3-chi qavatga kinoteatr, 4-chi qavatga butik, 5-chi qavatga oshxona. Xullas, hammasi marka bo'ladi. Pulim ko'payib ketadi, uyga boraman. Odam, pulim ko'payib ketdi. Hammasi bizniki. Kartinka, sanday, hammasi bizniki. Yer sayyorasi, Mars, hammasi bizniki. Shapkinga. Olib kel. Buni olib qo'ying. Tomi ketib qolyaptimi uni bermayman. Umid aka. Undan ko'ra shu pulingizni menga bering. Mana 40 million. Nima qilamiz? Men shu 40 millioningizni bir yilda 80 million qilib qaytaraman. Uzr, men senga bera olmayman, Ahmad bo'l. Lekin o'ylab ko'ring, 80 million qilib qaytaradi. Yo'q-e, nima qilamiz? Bitta varroqga qo'l qo'ysangiz bo'ldi. Gapir endi, ha? Men bu yo'l oxiri yo'ligini bilardim. Nima qilay, odamlar o'zi pul olib keldi. Kechirim so'ra. Men ro'yxatdagi hamma san'atkorlardan kechirim so'rayman. Kechiringlar. Qaytaraman. Iltimos, Ahmad aka, qo'yvoringlar. Ahmad aka yaxshi odam. Ahmad aka yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, Istiqlol. Efirda yangiliklar, studiya mikrofonlari qarshisida 2 yillik tanaffusdan so'ng yana Davron Kabulov. Insoniyat tarixidagi eng buyuk kashfiyotlardan biri uyali telefon bugungi kunga kelib narx masalasini televizor va kompyuterdan ham o'zib ketishga muvaffaq bo'ldi. Lekin bunday qimmatbaho smartfonlarni biroz ehtiyotlash zarur. Demak, Malika savdo majmuasida iPhone 7 o'g'irlanishi. Aliyo. Dajonim, bitta iPhone
7 to berishga qurbim yetadi. Mana nima deyapsiz? Voy, qaytaramiz variant o'ynab buni. Tostakatdi. Ana endi Nokia kompaniyasining afsonaviy yong'oq chaqar 1202 apparati Qo'yliq bozori atrofida o'g'irlansa. 3000 pul birovga yetmayapti. Alo. Xotin? Qaysi xotinim? Zer, telefonni bo'ladim. Yigirmanchi asrning ikkinchi yarmiga kelib, qurilish sohasida inson bajarishi kerak bo'lgan ko'plab ishlarni texnika amalga oshira boshladi. Buldozer, kran, drill va hokazo. Lekin haqiqiy ustalarga baribir ish topilyapti. Ha, yaxshilar bo'ki, yaxshilar. Tezlashtiring. Shuni o'zi nima? Bo'l. Kobra arale, kobra. Yaxshilab chiqaray, ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tayyor. Ana. O'zbek xalqida azal azaldan mehmonnavoz, odam shinavanda insonlarning xonadoni haqida gap ochilsa, bu dasturxonli uy degan ta'rif ishlatiladi. Lekin tun yarimlab qolganda qo'ni-qo'shnilar ketganidan so'ng dasturxonni yig'ishtirish hammaga ham yoqavermaydi. Hattoki qattiq sevib qolgan qizlarga ham. Hum tere bina bura nahi sakte tere bina kya vajood mera hum tere bina bura. Dasturxon mavzusidan uzoqlashmaymiz, faqat endi to'ydan keyingi kelin misolida. Men kelin dedim. Ha, ular uxlayotdilar. Siz nima bo'lsiz? En dasturxonni to'ydan oldin kelin qoqadi, to'ydan keyin kuyov qoqadi. Ana endi azizlar, sizni xayolan eng go'zal tabiat hodisalaridan biri yomg'ir bo'ylab sayrga taklif etamiz. Aniqroq aytadigan bo'lsak, tumanli Albion, yomg'irli o'lka Angliyaga. Oh my god. It's rain. It's a yomg'ir. O'zbekistonga qaytamiz. Har vaziyatga tayyor, hozir javob vodiy xalqida sharos quyayotgan yomg'irga qarshi asosiysi samarali usul mavjud. Havo bulut bo'lib ketibdimi? Ha, bulut. Yaxshi, salapon o'ynaymiz. Ana endi sel yaqsa ham xatirjam yurilaveradi. Hindiston o'ziga xosligi bilan dunyo ahlini ko'p bora ajablantirgan. Sigirni muqaddas bilishadi, yomg'ir yog'sa bayram qilishadi. Baram mahine mein barat rikas kuch ko pyar jitaunga re. Shaharning eng chekka nuqtasidagi aptekaga ham kuniga 100 xil xaridor kiradi, lekin eng ko'p sotiladigan mahsulot mana necha yildirki o'zgarmayapti. Yaxshi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, keling. Aka, menga bir chetdagi non berib oling. Qaysi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tovaring, aka? Yo, men bir tastirib olaman, assalomu alaykum. Bosh og'rig'iga sitramonmi bor? Mana mana sitramon. Rahmat. Rahmat, aka. Nima aytdi? Apotek turdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ye. Olaring, olaring.
Ya siz avvalim makinam og'rimi? Menga zamonaviy yaxshi isiriq bering. Isiriq, mana isiriq. Yaxshi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ye? Oling, oling. Nima bir pastirib olaman? Sizdan bir pastirib olaman. Men dori qarab turardim. Men pastlan qarab turardim. Keling bilib olamiz. Ha, sizga ham shundan. Bizaga ultra pro bera olasiz. Tatakatika. Ma'lumki, Italiya, Turkiya, Angliya, Braziliya kabi mamlakatlarda birinchi raqamli sport turi futbolga o'zgacha ehtiros, alohida muhabbat bilan ishqibozlik qiladilar. Yuzlarini bayroqlar rangiga bo'yab 90 daqiqa davomida suyuklilarni oldinga chorlovchi qo'shiqlarni ijro etishadi. Bizda esa tribunalardagi vaziyat biroz boshqacha. Dadasin shortigimi? Ishqilayni o'zim gol urmasa bo'ladi. Bu legioner o'yinchi oyligini kesish kerak o'ynamayapti. O'yinda o'zgarish yuz beradi. 7-chi raqamda harakat qilgan Aziz Haydarov o'rniga 8-chi raqamda Server Jepar maydonga tushadi. Mana navbatim agar-u. Bizda mana. Charchab ketdim. Tez yugur ustadam. Ya, dadasin shortiga kiyib olganmi? Azizlar, poytaxtimizning tozaligi va orastaligini saqlash har birimizning burchimizdir. Yo'l chetirayotgan baklashkalarni tepib o'tib ketmasdan ularni maxsus chiqindi qutilariga tashlaydigan hamyurtlarimizga guldiroz qarsaklaringiz azizlar. Ishbilarmon odamlar esa bu vaziyatdan ham foyda bilan chiqib ketishlari mumkin. Otabek, ishlab chiqarish ko'paytirishimiz kerak. Endi baklashkami? Biz buni qayta ishlab chiqarib, plastik oynalar ishlab chiqaramiz. Yaxshi fikr, shuni sotish kerak. Yo'l chetirayotgan ichimlik idishi 20 yoshdan oshgan qizni cho'chitib yuborishi mumkinligiga ishonasizmi? Marhamat, tomosha qilamiz. Bakilash kekano. Bitti bo'laman. Kuni kecha xotinining tug'ilgan kuniga yap-yangi Lacetti sovg'a qilgan Aziz bugun o'sha sovg'asini qaytarib olibdi. Azizning aytishiga qaraganda bitta mashinaga ikkita tormoz ko'plik qilar ekan. Bizda esa navbatdagi sahna ko'rinishi Dan xodimining ruldagi ayol bilan suhbati. Maşinani chetga oling. Men qayerda turibman? 3-chi palasida turibman. Yo'g'i, o'zi 3-chi bir qilib chizib qo'ying. Ha, chizib qo'yaman. Yo'q. Ey, menga qarang, sen bu mashinani chetga otlab, baka bo'yib qo'ygan. Baka bo'yib qo'yish kerak. Yo'g'i. Ha? Abu bo'yanish shumi deb o'ylanma-ku. Qani chiqing mashinadan? Ha. Kapitan Berdiyev. Voy, assalomu alaykum. Oling. Assalomu alaykum. Oling, qolingiz. Hujjatlarni ko'rsating? Xo'p. Bo'ling tez, vaqtim yo'q. Mana. Tak. Turdiyeva. Qizli familiyam. So'raganim yo'q. Qizli formatsiya. Voy, qarashlaringizni qarang. Bardo. Hujjatlar joyida. Qani orqani oching-chi? Nima? Bagaj yo'qchi demoqchi edim. Aptechkada hamma narsalar bormi? Aptechkada hamma narsa bor. Jakob gapiryapsiz ekansiz? Aku. Menga qarang, orqalarga bo'yni u yopishtirib qo'yadiz, B qo'yibsizmi, tushunmadim? B? Voy, ismim B bo'lgandan keyin B deb yopishtiraman-da, lekin siz uchun yoniga u yopishtirardim u, lekin B bo'lib qolaman-da, aku. Sizdan gapmaysiz, mashinani shtraf tashatga olib tiqaman. Aku. Foydasi yo'q. Shtraf tashatga ketadi mashina. Aku dedim-a? Foydasi yo'q dedim sizga. Shunaqami? Shunaqaroq. Bo'pti. Nima qilasiz? Hozir. Telefon qo'ysin. Dilshod Gayi, Ilhom Rovidi. Уберите руки, пожалуйста. Керемас. Убираем руку. Бекор, хоз телефон. Хозер, мана. Аш керемас нарсе ди сен. Яплашин, яплашин. Running away from the limits.
bo'ldimi? Bu odamingiz 2-yilligiga tashab qo'ydi-ku men telefonni. Boshingiz ketadi. Nima? Yanami? Ha. Akyu. Ubiraym rokida janaba. Endigi miniatura muhabbat mavzusida haqiqiy sevgidan bahra olish uchun Amsterdam yoki Venetsiyaga sayohat uyushtirish mutlaqo shart emas. Haqiqiy romantika ko'l bo'yida bo'lar ekan. Mana ko'l, mana sohil, nima qilamiz? Tosh oting. Toshmi? Bitta tosh oting, masa qilaylik. Ha, qani qani. Yana oting, yana oting. Qani qani qani. Azizlar, million jamoasi a'zolari hech qachon o'zlarining konsertlariga tashrif buyurgan yulduzlarni e'lon qilib, maqtanib o'rganishmagan. Lekin bugun istisno tariqasida konsertimizga tashrif buyurgan bir guruh insonlarni e'lon qilmaslikning iloji yo'q nazarimizda. Yaqindagina bo'lib o'tgan 31-chi yozgi olimpiada o'yinlarida Rio de Janeiroda vatanimiz sharafini munosib himoya qilib, yurtimiz nomini ko'klarga ko'targan sportchilar, 13 ta medalni vatanimiz jamg'armasi hisobiga taqdim etgan insonlar, 4 oltin, 2 kumush va 7 bronza medali sohiblari deyarli to'liq tarkibda bugun konsertimiz ishtirokchisiga aylanmoqdalar. Guldiroz, qarsaklaringiz aysin. Fazliddin G'oyibnazarov, Ruslan Nuriddinov, Hasanboy Do'smatov, Shahobiddin Zoirov oltin medal sohiblariga esa alohida qarsaklaringiz. Va navbatdagi sahna ko'rinishimiz ushbu insonlarni ham befarq qoldirmasligidan umidvormiz. Demak, hurmatli xonimlar va janoblar, Rio de Janeiroda bo'lib o'tayotgan 31-chi yozgi olimpiada o'yinlarining boks musobaqasi hal qiluvchi janglari qizg'in pallaga kirgan. Bugun esa hamyurtimiz Hasanboy Do'smatov hal qiluvchi final jangida ringga ko'tarilish arafasida. Demak, guldiroz qarsaklar sadosi ostida ringga ringni taklif etamiz. Rahmat ring. Demak, ring markazida siz kutgan referi Mirkom Baffer ko'rinish beradi. Marhamat. It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.O.E. Buenos días, señoras, señoritas, la muchachos. Let's get into the limbo. Perfecto, un dan de gozal, hoy dan de gozal. Welcome to the Olympiad Games by Rio 2016. Red corner, champion in the world, introducing in our country, Brazil, Giovanni de... Welcome to the ring. Giovanni De Alice, 25 wins, 2 draws, and 16 knockouts. Giovanni De Alice Santos! And presented by introducing in our country, Uzbekistan, at the blue corner, champion in the world, Hasanboy Nazarbek Borisov Abusakiy.
Hasanboy Dusmato. The corner and judges, hakamlar. It's a hakam number one, Munisa Rizayat Khan, Pakistan. It's a hakam number two, Jahangir Pazalashvili, Gruzia. It's a hakam number three, Shukrullah Al Badawi, Qatar. It's a hakam number four, Alisher Uzatanakul, Thailand. And it's a hakam number five, Mejdunami, Umman, Sri Lanka. Are you ready, boxers? Come to me, come to center. It's a konon koydalar, iki yarim yil oldin gaplar. Chimchilash, kritiklash, ayniqsa beldan pastga meva chivalarga urush qat'iyan taqiqlanadi. Are you ready? Beginning first round. What's happening? What's happening? 1 minute, please. Please edit the replay. Iltimos, orqaga qaytaring, zamadlini kadr, biz nima bo'lganini ko'rmay qoldik. First round. Понятно. Hasanboy, no super shit. Superman, are you Superman? Super shot, super hit. O'zbekcha gaplashaylik. Hasanboy, it's a final round. Odamlar pul to'lab kirgan. Iltimos, sekirroq ur, maza qilasan. Okay? Davom etamiz. Hasanboy, mashina yutsang bo'ldi, uyiga ketamiz. Har doim asnab deb aldayapsizlar, meni uyiga ketamiz. Yarim finalda yutdim, ketmadi, chorak final. Odam Braziliyada chirib ketyapti, anchayin ketaylik. Shuni yutsang bo'ldi, yaxshilab jeb, anchancha udorlardan bergan bo'ldi. Men uraveraman, prosta ertaga yozuvchisi bo'lib ketmasin deb qo'yaman. Qo'rqma. Ayamasa anjancha zarbalardan beraver. Bu anjan dudarlarga yaramayaptida. Bo'lmasan Qo'qonda shapaloqdan berib anjirga ayriq qo'ygan. Bo'ldi, salomat. Bo'l, tayyormisan? Ha. Hop, kapa. Ye, kapa qolib ketibdi. Nima bu? Oysha paniki. Second round.
Azgina qo'shib yuboring. Sen ham azgina qo'sh. Yaxshi. Okay. 8.5. Chorakam 9. Hasanboy sen ham qo'sh, yaxshi o'qib ketadi. Biz faqat udar qo'shamiz. Shunaqam hali. O'zingdan ko'r. Finishing second round. Shunaqa bo'ladi. Menga qara, nima qilsan, urushmaysanmi? E, sport bilan shug'ullan. Sportga kim qarshilik qiladi? Sen chachusinga yaqinlashma, tezlik pasayar. Senga mono muhim emas. Mono muhim. Bu ishadi. Bu ishani ona. Davay, ur uni, bik, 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 qidirishni mutlaqo foydasi yo'q, chunki men ayni damda zalning qoq markazidaman. Bugungi konsertga haydovchi sifatida mashina haydab kelgan muxlislarimiz bormi? Nima qolganlar shopiri bilan kelganmi? Yo'l harakati qoidalarini hammadan ko'ra yaxshiroq biladigan tomoshabinlarimiz bormi? Qo'linglarni ko'taringlar. Hozir sizdan bitta narsani so'ramoqchiman. Shu savolning javobini anchadan beri qidirib yurganda, millionli konsertlar faqat oldin qatorda o'tirganlarga e'tibor beriladi degan fikr noto'g'riligini isbotlash uchun 27-chi qatordan jasorat bilan qo'llarini ko'targan tomoshabinimizga guldiroz qarsagilar. Oshna haydashi bilasiz. Xo'sh, mana bu belgi nimani bildiradi? 50 znakdan oshu 50 tezlikdan oshu yur bo'lmaydi. Ha, 50 dan oshu bo'lmaydi-a? Tarki dunyo yopib borish kerak. Xo'sh, keyingi belgi marhamat. Mashinada umuman to'xtash mumkin emas. Oxiri to'xtaydi-yu yo'l.
Ya yo'lni to'xtatish mumkinmiz. Shu. Yo'q, bilib qo'ying. Bu belgina asosiy ma'nosi tor bo'lay pizza. Bu mos yo'lni qo'yilib yuradigan molli. Zalda yana kim qo'y ko'ryapti hozir? Bu yaqin orada trenajyor zali bor degani. Buning ikkinchi ma'nosi ham bor. Qiziga juda ham ko'p xarajat qiladigan yigitlarga bag'ishlanadi bu. Mana bu belgini ma'nosi, marhamat. Bilmas ekanman. Bu markaziy bank kursi degani. Bu belgining nomi nima? Kirpich, kirpich. Yo'q, bu Narg'i mahalladagi Nargis degan aka. Xo'sh, bu belgining ma'nosi chi? Men vobshe shofer emasman. Imtihonga kirib, test savollarini to'ldirib, o'qishga byudjetga kirib bo'lgandan keyin, yo'q, men o'tib ketyotdim degan edi. Bu belgining ma'nosi marshrutkada borasiz, peshkon qaytasiz degani. Xo'sh, keyingi yo'l belgisiga murojaat qilaman. Mana yigitlardan marhamat. Bilmadim. Bu qo'ynimda bir yor, qo'ynimda bir yor degan aka. Mana endi qizlarga murojaat qilamiz. Yo'q, yigitlar yeta qolsa, qana tez o'qiymiz. 90 60 Hurmatli talabalar, bu yildan kontrakt ochdi. Jona xabbomelar stipendiyalar ham ochdi, yugurishlar qaraylar. Mashina yuvadigan joy ekan. Moyka? Ha, bucha. Bu nima? Arzonroq moykami? Xo'sh, keyingi yo'l belgisi. O'zlik radar yo'lni o'rtasiga qo'yib, sekin archani orqasiga bekim oladigan odamlarga bag'ishlanadi. Konsertimiz mehmonlaridan biri, yulduzli mehmonlaridan biri, taniqli kino va teatr aktrisasi Rayhon Ulasenova. Guldiroz, qarsaklaringiz. Yaqinda yana bir bor onalik baxtiga muyassar bo'lganingiz bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Bu belgining nomi nima? Piyodalarning belgisi. Yo'q, bu hozirgi xonandalar pianinoni oyoqda chalishyapti deb nomlanadi. Sherzod bey, marhamat, keyingi belgi. Bu nimani bildiradi? Bu sunnaychilarni belgisi. Chalish mumkin emas bu. Yo, bu belgining nomi aslida biz fonogrammaga qarshimiz degani. Xo'sh, keyingi yo'l belgisi mana. Sizga o'zi aslida qaysi yo'l belgilari ko'proq yoqadi? Mangacha stop yoqadi. Ha, menga P. Ya'ni parking, avtomobillar to'xtash joyi. Keyingi belgiga o'tamiz. Bu 50 ga mayda yo'q degan belgi. Xo'sh. Ko'p emas, atigi bitta belgini almashtiraylik. Qiyshiq yo'lni sal boshqacharoq ko'rsatsa ham bo'ladi menimcha. Chunki bu belgiga anqayib ko'pchilik uylanmagan yosh yigitlar avariyalarga uchrashyapti. Minnatdorchilik bildiramiz, diqqat, e'tibor uchun va sahnada bir necha daqiqalardan so'ng sizga yana ko'rinishni va'da berayotgan ijodkorlarni mamnuniyat bilan men davraga taklif etishni istagan bo'lardim. Diqqatingiz markazda, siz kutgan va sanoqli daqiqalar ichida sizni sog'inishga ulgurgan million jamoasi yana bir bora guldiroz qarsaklar sanosasi. Walt Disney taqdim etadi. Sohib Jamol va Maxluq. Sohib Jamol va Maxluq rolida Oybek va Nigora. Sohib Jamol rolida sezib turganingizdek Oybek. Sehrlangan saroy. Saroyning xilvat joyi. Soat, supurgi va sham suhbati. Jonim, to'xta, jonim, qayoqqa? Jonim. Sham, har doimgidek lov etib yonib, pof etib o'chasan, a? Ha?
چرالی سپرگه سر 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 هاستریل که اوچونو براب قویمه چکل نمیدیم اپ کلاسن چون دیم بایی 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 اگن که من دیش اگم ها التماس اوز استریل که هم کم در براب قویبته توغلب قوی سنگیز خواب بایدم ایس کلدم سکر را Hurmatli bilimdonlar. Sizlarga qarshi Zambiya davlati Aka-Uka daryosi Dang'ara tumanidan Jemi Vardi savol yubardi. Demak, savol. U o'rmonda yashaydi. Yozilsa? Ammo uni burnimizdek. Demak, u U Qatta yashaydi? Kim? U! Yo'qsiz. Xullas shu savolning javobini biz topishimiz kerak. Vaqt ketdi. Hurmatli boshlovchi. Shu savolda uy vazifa qilib bera olmaysizmi? Uyda yetib kelardim. Afsuski yo'q. Bu savolning javobini faqat men yechaman. Sizga ruxsat. Tizra. Demak, kim javob beradi? Javobni sham beradi. Aha. Keyin qilgan ishlariga ham javob beradi. Javob. To'g'ri javobmi? Javob. Qaramiz qoldik. Hurmatli behurmatli shag'am. Saroyimiz sehrlangan. Uning ustiga atirgulning ham 4 dona bargi qolgan. Siz bo'lsangiz saroyning turli xilvatli burchaklarida bunday supurgilar bilan don olishib, palakat orttiryapsiz. Soat palakat bo'lmasin deb keyin yotqizib qo'yaman. Sog'ladingiz-da, a? Nima? Bu muammoni hal qilish uchun nima qildingiz? Shuni so'rayapman. Topdim. Mana qarang, Kosku, bizga Telegramni ko'rsat. Aha. Gruppalarni qarang. Hamisha bayram yo'q bo'lmaydi. O'zbekchasiga. O'zbekchasiga. O? Yangi video kelibdi. Guliston parkdagi holat 11. Mavzuga qaytaylik. Xo'p, mana qarang, Gaston onlayn turgan ekan. Gaston bizga yordaming kerak. Ikkita pichka ketdi. Sizlarga ruxsat. Bemalol. Doim shunaqa ishlatib-ishlatib sizlarga ruxsat deysiz, a? Gaston Ubaydullayev. Shag'amdar Hamroqulov. Gaston va Nigora. Farhod va Shag'am. Duet toshlar. Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi, bo'ldi. Shag'am, senda ish bor. Qanaqa ish? Bugun kechqurun Shag'am yoqtirishing kerak. Soat senda ham ish bor. Aha. Siz soatga qarab turishing. Gap turishi mumkin emas. Soati 5000. Xo'sh, nima qilish kerak? Maqlub xudovolash kerak, u Beyl'ni yoqtirib qolish kerak. Ronaldoni yoqtirib qolsa bo'lmaydi. Bo'lmayapti-da. Buni yo'li oson. Ana. Maqlub, aha, Beyl'ni oldiga Mercedes keladi. Keladi. Qo'liga tilla soat taqadi. Taqadi. Beyl'ni Turkiyaga olib ketadi. Olib ketadi. Xullas, Beyl'ni hamma aytgan gaplarini qiladi. Qiladi. Beyl uniki. Qanaq qilib? Hozir hamma mag'luqlar shunaqa ish qilyapti. Menga qara. Mag'luq o'zi eskidan mag'luqmi? Yo, oldin yaxshi odamdir. Ertalab voqli turib, tohiratlar oshga chiqib ketardi. Sadirmidi? Shunaqaroq. U mag'luqni davolash uchun qozonga solib ko'rdinglarmi? Foydasi bo'lmadi. Oltin mo'yni o'rab ko'rdinglarmi? Yo, foydasi bo'lmadi. Har xil damlamalar berib ko'rdinglarmi? Foydasi bo'lmadi. O'pib ko'rdinglarmi? Yo'q, nima deyapsiz? Foydasi bo'lmadi. Vay! Saroyam buzilib ketibdi. O'zim bilaman, olib ketaman shekilli.
Hazır ki üçte kız olam, avtobüs götüreme keteme. Ey Gaston. Seni kılıçlarım. Ey Gaston bilan suhbatlashib vaqt qanaqa o'tganini bilmay qoldik. O'zi bilasanmi, shag'am? Biror narsa bilan band bo'lsangiz, vaqt qanaqa o'tganini bilmay qolasiz. Agar normalni narsa bo'lsa, rostdan ham bilmay qolasiz. Yana bilganingiz yo'q bo'lmayapsizmi? Kimdir keldi? O'zim ochaman. Kim u? E'lon beraymi deylar? Bora-yu. Ну, погоди. Земля в иллюминаты, земля в иллюминаты видна. Как сын грусти до матери, как сын грусти до матери, грустим мы о земле, она одна. Ой! Бір сот не дуды, ярым сот тұқы бар, дейбі? Салам алейкім. Салам алейкім. Shunaqa misli, yo'q brat berganlari bir soat deymi? Yarim soatlik. Bo'rivoyga, bu bo'rilar har doim xomush, xafa yurarsiz, kayfiyatingiz boshqacha. To'g'ri, to'g'ri. Siz juda ham xushchaqchaqsiz. Ha? Men shunaqa nastroyeniyada yuradigan bo'riman deb aytishki. Xolisan sagina ko'tarib qo'y. Zo'r bo'lar. Mana. Menga, menga. Chiqala endi bir mazza qilib jonli ustashdinglar. Yaxshi, yaxshi. Xafa bo'lmanglar-yu, ovozim ham eshik siqib qo'ydi. Osha siqilgan eshikdan kirib mehmon bo'lib shahrizabsi tandirdan yemaysizmi? Yo'q, men bo'riman, lekin men vegetarianman. Oo. Men o't o'lanlarga qiziqaman. Brat, nima bu? Nima osib oldingiz? Bu qizdagi yoqishchi toza bo'riniki bu. Kedir varışdı. Mən biləmən, mən boruman, mə? Boru yedim, boru. Aşıqlandın zoru. Alo. Bu atxan aka? Yo, mən atdı preçkilən, oxşatdilu, oxşatdilu, deyə atdı topum yatdı lekin. Yo, mən tiş var, lekin tırna yo, deyə, okey? Bıllı, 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 çıxar oran. Vəy, nədə atıyor, deyilə, valla? O saroyimiz sehrlangan, atirgulning to'rt dona bargi qolgan o'shanga. Stop. Mana qara, to'rt dona bargi qo'yan deng. Ha. Olib chiqib o'raveramiz. Ha, boravoyga maxluq xudo olish kerak. Ha, bo'ldi. Bu yerni yoqtirib qolish kerak uni. Bo'ldi, yo'li bor. Qanaqa yo'li? Aha. Mana menda sehrli damlama bor-da. Ha. Mana shuni yaxshilab maydalab. Aha. Aha. Mana qara, birinchi bo'libdi, chelikni suv olib keling. Aha. Ey! Aha. Bitta bakalashgan tiyinam ketib kelgan. Ana, ana. Men bakalashga olib, bunda baranka qilib qo'yamiz-da. Aha. Men bir chelikdi suvga men damlamani yaxshilab solib, yaxshilab 1.5 soat qaynatib, shunda maxluq qog'ozdan quyamiz. Aha. Ko'rmagan deb o'p ketadi. Tuzalib ketadimi? Cho'tki bo'lib ketadi. Yo'g'i? Bolalar, endi menga javob. Qaytdim. E, boray ekan. Boyagini ozgina tashlab ketding, boshqacha ekan. Quyon bo'lardik. Endi ukam gap bunda. Bu narsa hayvonlar iste'mol qiladigan narsa. Hayvon hayvonligini qilsin. Odam odamligini. Odamlar hayvon iste'mol qiladigan narsani iste'mol qilib sharmanda bo'lib qolmasin. Nima deyapman, yomon bir tushotdi-yu. Bo'rvasmi? Mana shu bo'rdagi bekorchi bo'lib mana shu ishlar bilan shug'ullangandan ko'ra uylangan yaxshi. E, uylanmasdan mazza qilib yurgan yaxshi. E, uylansa baraka topadi. Uylanmasa ham topadi. Hey! Ha? Sinab ko'ramizmi? Sinab ko'ramiz. Boshlang. Zalda uylanmaganlar bormi, qo'llab-quvvatlaymiz. E,
zalda uylanganlar bormi? Qo'rqmasdan chup-chup deylar bilan baqiringlar. Boshladingmi? Boshladik. Bizlar uylanmaganlar kechqurun soat 12 dan keyin uyga kelib qolgan diskimizni ko'rib mazza qilib ko'rishimiz mumkin. Salla bo'lsa, xotini dastina faqat ishani kushuma haqorat ko'rib o'tirasanlar. Sen uylanmaganlarga hafta kunlarda umuman farqi yo'q. Bizagacha dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, payshanba, payshanba. Juma shanba, yakshanba. Uylanganlarni tilla tishi bo'ladi. Zato qiladigan ish bo'ladi. Biz xotinlarimizni har xil joylarga olib boramiz. Bizni bitta joyga har xillarini olib boramiz. Tushunmadim? Ha, marojniga tortga demoqchi. Uylanmaganlar doim uylanganlarga havas qiladi. Uylanganlar uylanmaganlarga havas qiladi. Men qarang sharof. Bu masalan hal qilish uchun bizga yosh katta ko'p ko'rgan bir ustoz odam kerak. Mani bitta bratanim bor. Kim u brataningiz? Ustoz Shifu. Marhamat, ustoz Shifu. Gumburlar tog'larning darasi, chavondoz yigitning sarasi. Gumburlar tog'larning darasi, chavondoz yigitning sarasi. Qarang, qolpamish nadasi. Uyda bor. Ya, bolasi qolib ketibdi-ku, uyga bor. Ye, sham. Qishloqda seni hamma hurmat qiladi. Ye, sot, shaharda hamma ishini senga qarab qiladi. Ey, olimpiadani ko'rdinglarmi? Ha. Ruslan Nuriddinov mujik. 237 kg ko'tarib olimpiada rekordini o'rnatdi. Ustoz Shifu, bitta savol bor edi. Shu Ozodbek Nazarbekov bir ko'targanda qancha ko'taradi? Endi u nimani ko'tarishiga bog'liq. Aha. Agar gantel bo'lsa 10-15 kg zo'rg'a. Agar pul bo'lsa 400 kg javob. Javob rekordi. Hey, hey, hey. Shifu? Qoch. Chopotma qoch. Yotsiz. Kim bu? Sifirga. Bitta sifiring. Ustoz qo'ying, kelamiz. Kichkina joyi sipiraman. Hey! Saroyimiz hamma bitta o'zi ozoda. Ustoz Shifu, bu kung-fuda eng zo'r usul qanaqa usul? Eng kuchli usul bu raqib seni haqorat qilganda o'zini bosa olish. Masalan, meni haqorat qil. Yo'g'e, hozir sinab ko'ramiz. Shifu tongas. Ich xotirjamda. Shifu qasqonganlar. Ich xotirjamda. Zo'r bo'ladi. Shifu Manzura. Kechki xotirjamda. Shifu Jasur Umirov. Kim Jasur Umirov? Kim Jasur Umirov? Hazırlaştım. Hazırlaştım. Ich xotirjamda. Bilmay gapirdim. İkinci Jasur Umirov demek. Kendini otlaşın. Hazırlaştım. Ich xotirjamda. Bol, bol. Özümüz basamız. Sen bu gapingga nima demoqchisan? Nima demoqchisan? Bo'ldi, boshlab qo'y. Bo'ldi, deng kechir. Kechiring, bo'ldi, kechir. Bo'ldi, kechirdim. Xo'p, meni nimaga chaqirdinglar o'zi? Biz sizni o'zi Xo'jambeyni yoqtirib qolish kerak, shunga ajoyib bir repetitor kerak qizlarni o'rash bo'yicha. Ha, bor, bor. U shogirdim Kung Fu Panda. Tug'ilganman men Anjanda. Bos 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 qamchi bos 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 qamchi bos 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 qamchi bos ot choptir jigitga xos. Uyga bor. Iya, onasi qolib ketibdi. Uyga bor. Yes.
Salam, hey, sağa, ustoz Shifu. Nima gaplar? Bular meni Jasur Umirov dedi. Voy, kim Jasur Umirov? Kim Jasur Umirov? Ey Jasur Umirov ham bo'ladi bu. Voy! Kim kim? Kim Jasur Umirov? Bo'lmadi, kechirim so'radim. Bor, o'zingni bor. Xo'p, oldingdan bitta raqib kelyapti. Nima qilamiz? O, yaxshi, ikkitasi keldi. O, bitta baxvat keldi. Nima qilamiz? Qattiqroq. İğne bilan davolash bilasanmi? Ha, iğne davomida odam ishlamayotgan organizmidagi joylarni ishlatib yubora olaman. Mana masalan, chiq. Oh! Chiq. Oh, boy. Chiq ana. Ey, nima bo'ldi? Yo, uzr, azgin noto'g'ri sen chiqib qo'yma. Chiq ana. Alo, noto'g'ri sanchigan joyni ko'rib olaman. Kechqur kenaymla ketsiz, chiq sen chiqib qo'yinglar. Ustoz Shifu, bu shogirdingiz o'zi to'g'ri gapiradimi? Faqat haqiqatni gapiradi. Faqat haqiqatni gapiradi. Buning uchun uni yolg'on detektorda tekshirib ko'rish kerak. Bo'ldi, qani detektor? Agar yolg'on gapirsang, dirilada deb qo'y. Bemalol, qanaqa savolinglar bo'lsa beringlar. Marhamat. Tayyormisan? Tayyorman. Isming? Otabek Mirzaxolov. To'g'risi Kung Fu Panda. Nechta farzandingiz bor? 3ta. Sakkizta ekan. Qaysi san'atkorlarni yaxshi ko'rasiz? Ozodbek Nazarbekov. Alisher Fayz. To'g'ri summonni eshitib turaman. Qanday kinolarni yaxshi ko'rasiz? Titanik. Gladiator. To'g'ri Telegramda guruhlarda kelib turadi. 3 minut retormentli shularni ko'rib turaman. Maxluqni davolay olasizmi? Maxluqni? Ha, davolay olaman. To'g'ri, qo'limdan kelmaydi, aka. Yaxshi. Futbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoasini Jahon chempionatiga olib chiqa olasizmi? Maxluqni davolasam bo'lmaydimi? Chunki O'zbekiston terma jamoasi bu yil shundoq ham Jahon chempionatiga chiqadi. Xo'sh, maxluqni nima qilish kerak edi? Buni O'zbekistonga olib borish kerak. Chunki O'zbekiston xalqlarining yuzdagi kulgi tabassumi, u yerdagi xotirjamlik, u yerdagi baxt, u yerdagi tinchlik har qanday maxluqning yuragida muhabbat uyg'ota oladi. Biz shuning uchun ham o'z vatanimizni sevamiz. Jonim senga fido. Vatanim bilan qimmatim. Sohib Jamol va Maxluq multfilmining sahnada gavdalantirilishi barchangizga manzur keldi degan umiddamiz. Biz esa har qanday tanaffusga qarshi chiqqan holda davramizga, labingizga tabassum, qalbingizga xush kayfiyat ulashishga tayyor yana 3 nafar ijodkorni sahna tomon chorlashni istagan bo'lardik. Ustoz san'atkor Hojiboy Tojiboyev ijodiga nazar solishni xush ko'ruvchi yigitlar jamoasi, siz kutgan gap yo'q triosi. Avvalo assalomu alaykum mana shu tomoshabinlarga. Yaxshi niyatlar qilib kulamiz degan hurmatli kulgi shaydolari, ko'rib turganimdan xursandman. Tepadagilar, biz sizlarni hurmat qilamiz, shuning uchun tepaga o'tkazib qo'yganmiz. Hey, hey. Yaxshi qol, mana jonim, yaxshi qol, qo'yay. Sen o'zing yaxshi qol, qo'p. Ko'pagini odam shu tog'a pochcha okean duvar o'rgan studiyodan deydi. Odamlarni to'ylarda qo'shiq aytib yuribman. Oldin to'ylarga bormagan, vinoni ichib yurgan. Oyog'ingni qichib yig'lagim keldi. Va buni oyog'i og'riydi. Ya qarim sen qanday sensan?
ko'paytirib yubordinglar vobshe. Bu boshqa kasb yo'qmi? Nahinga bo'lib ketdi. Qaqirqa yes. A shaq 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 shaqildaq undan yes. Reyhan yanında başka tıpa gel. Rakamlar bir günü can buldu. Sen betim bakmıyorsan bari işini kısayım öyle sana ya. Daryalar boyuna, karsak taş boynuna, yığlan koşun aydaman. Taşlardı bulgaş yertemez. Naboro, o'sha toshlarni ikki faqir suv bilan yuvib tozalab artib qo'ygan. Oting nima? Oting oti kim? Bo'pti, xayr. Yur ketdik bu yerda. Rossiyaga borib 3 yil, 4 yil yurib, qoppa quruq qaytib kelyapti. Bir tez qaytib kelyapti. O'zini joyida qoldirmoqda, Rossiyada qoldiradi. Adam qarang kekirib bor ekan haqiqatdan ham. Chaqaloqlar, qo'zichoqlar, qo'zichoqlar, o'g'inchoqlar. Yaxshi yotib turing, 6 bolaning onasi. Siz ham yaxshi yotib turing, 2 bolaning otasi. Sen yoltırır beni tutma lava. Çık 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 çık. Tanı koptu o azdan. Yarıkı op çıkıp karası hakikaten maşaymışlar. Forma kuyasa. Qanchalar meni. Hoy kuyasa. Sorama. Ana kuydi. Tortish kerak o'rtalar. Tortishmasdan olsangiz lo'x deydi. Bollar agun. Mashdaqa bayramlar bo'laversin, mashdaqangi katta-katta kasirlarda ko'rishaveraylik. Zamonimiz tinch bo'lsin. Hamisha yurtimizni osmoni musaffo bo'lsin.
qarshilarda gap o'tiryapsizda e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Ya, lekin men qutqarmasdim. Mana o'zingiz o'ylab ko'ring. Mana oddiy qisqa londa savol. Chorva suv omborida o'zingizni qayig'ingizda, ya'ni yaxtangizda maza qilib aylanib yuribsiz, dam olasiz. Bitta odam cho'kyapti, qutqararmidingiz? Qutqarardingiz-a? Ha. Endi savolning asosiy qismiga o'taman. Cho'kayotgan odam kanizi bo'lsa-chi? Qutqararmidingiz? Qutqararmidingiz? Qutqarardingiz-a? Tag'in o'ylab ko'ring. Bitta odamdan rahmat eshitgan yaxshimi yoki 32 millionta odamdan rahmat eshitgan yaxshimi? Kanizi cho'ksa qutqarmasdim deydigan odamlar bormi? Qani mana qo'linglarni ko'taringlar. Mana 13-chi, 12-chi qatorda bitta odam. Mana 10-chi qatorda bitta odam, 2-chi qatorda bitta odam. Bo'ldi, men eslab qoldim. Kaniza qarab o'ring iltimos. Estradamiz yulduzi Kaniza izlar. Gulduroq qarsaklaringiz. Men hech kim emasman, lekin ko'nglim nozik. Assalomu alaykum. 12-chi qatorda bitta brat ko'tardilar yo'da. Keyin bu yoqda 10-chi qatorda, keyin mana 2-chi qatordan ko'tardilar mana. Kaniza, azizlar, bu yili juda ham bir quvonchli voqea yuz berdi. Kaniza turmushga chiqdilar, qarsak chalishga arziydigan ma'lumot. Topildi, shunaqa odam topildi. To'y Istiqlol san'at saroyida bo'ldi, to'g'rimi? Qarang. Hech kim uncha-buncha odamni qo'ldan kelmaydi, deyishingiz mumkin, lekin bunga sabab hech qaysi restoran ruxsat bermadi, azizlar. Chalari ham ma'lumcha Hamza teatrida bo'lgandir-a? Ha? Uchrashuv ham Paxtakor stadionida bo'lgan. Men zaparkda desam hayron bo'lmayman. Kaniza xush kelibsiz bizning konsertimizga. Aslida mana shu to'y bilan bog'liq fotosessiyadan olingan bitta suratni siz bilan muhokama qilmoqchi edim. Albatta siz bosh kiyimlarni tez-tez almashtirib kiyishni juda ham yaxshi ko'rasiz, lekin bunisi hammasidan o'tib tushibdi. Marhamat, diqqat ekranga. Qo'yishni chiqishmadim. Bir bo'lay, Kanizadan kesib beringlar. Chiqishmadim. Ha? Azizlar, qisqagina e'lon uzr kaningizda. Zalda bugun konsertimizga tashrif buyurgan muxlislarimizdan birini ayollar karmoni, ya'ni kashelyogi yo'qolgan qizil rangda qimmatbaho pul buyumlari va tilla taqinchoqlar bor ekan. Qaytargan odamga mukofot puli e'lon qilinadi. Qizil rangdagi kashelyog. Diqqat uchun rahmat. Kaningizda davom etamiz. Yana bitta obrazingiz juda ham menga ma'qul keluvdi. Qani o'zingizmi? Ha, bo'pti, mayli. Keyingi rasmga o'tamiz. Hech kimni tufligi yo'qolmadim. Hamon tufligi joyidam. Xo'sh, Kaniza, aslida men Davronniki. Men o'zi tayyor bo'lib kelganman. Yumori yaxshi qabul qilaman. Sizlar o'zi san'atkorlarning ustidan yo qotasizlar, yo tanqid qilasizlar. Tayyor bo'lib kelganman, bemalol kulavering. Jasur Umirovga o'xshab bir yillab gaplashib yurmayman. Gaplashaman. Siz mən notor üçün deyiz, bizi sənətkorlarla üstürən külməyimiz. Bunaqa rəsimlərini üstürən külüşəm şərtəməz. Kaniza və Asiya kalbəsələrə izləyir. Kəngi surət var. Mehman darçılıydı, mən həzəqli otursuz, bir məxal meyvəçəyə öyle türək yoğud. Bu rəsimin namını mə? Xərəkətlənədigən vəzim. Harakatlanadigan vazi. Bucha bu. Bu harakatlanadigan tuyemi bu? Ha, harakatlanadigan. Ana bo'lmasa. Dushmanlarim bormidi? Yordam bermoqchi bo'lmagan? Cho'ktirmoqchi bo'lgani? Bor. Ha, garimdor bermoqchisiz. Diqqat e'lon. Kanizani boshidan 20 sotuv yer sotiladi. Juda ham unumdor. Nima eksangiz shuni o'rasizlar, endi dehqonga ham ozgina bog'liq. Xo'sh, Kaniza, to'g'risini aytadigan bo'lsam, mana maktabda o'qigansiz, to'g'rimi? Mana biologiya, odam anatomiyasi darslari, mana bosh deganda nimani tushunasiz? Yo'q, endi bu rasmni beixtiyor shunaqa savol berishga majbur qilyapti-da, mana o'zi bu boshda boqilmagan, faqat kattar qopdi, menimcha.
kaptaram uchib ketdi, qoyilman. Siz lekin baribir shunaqa nostandart imijlarni juda ham yaxshi ko'rasiz. Surub-surub soldirib yuboring. Ko'z tegmasin sizga. Men bir narsa haqida gapirishdan ham qo'rqib qoldim, Kaniza. Albatta, bularni hammasi hazil deya olmayman. Yaqinda Instagramda bitta juda ham zo'r rasmingizni ko'rdim. Mana taxminan mana bunaqa. Juma muborak. O'zi rasm payshanba bo'yi yozibdi. Chehra dushanba. Nega endi dushanba? Dushanba og'ir kunda. Qomat juma qashanba. Unaqa kun yo'q-ku. Yo'q, unaqa kun yo'q, unaqa qaddi qomat ham ko'pchilikda yo'q. Aslini olganda to'g'risini aytganda juda ham ko'plab estrada xonandalari, ayol aktrisalari juda ko'pchiligi Kanizani qaddi qomatlariga jiddiy aytganda havas bilan qarashadi. Haqiqatan havas qilsa arziydigan qaddi qomat nazarimizda. Kaniza, bugungi dasturimizga taklif etishdan maqsad sizni rasmlaringizni shunchaki muhokama qilish emas edi, balki muxlislarimizga qo'shiq ham aytib berishingiz kerak. Qo'shuvni faqat hamma qatori mo'ljallangan sahnada aytmaysiz. Siz uchun maxsus sahna qurdirganmiz. Va mana shu sahnadan turib qo'shiqni taqdim etasiz degan umiddamiz. Muxlislarimiz sizni qo'llab-quvvatlab turishadi. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Ularni bizdan boshqa hech kimlari yo'q. Qarsak chaltiringlar. Albatta, bu so'zlarim hazil keling. Mana shu sahnani sizga lutfan taklif etaman. Mana bu yerda monitor ko'rib turibsiz. Bu monitor ham ishtirok etadi hozirgi chiqishingiz davomida. Keling. Mana o'zga xos karaoke vaqti yetib keldi. Agar tayyor bo'lsangiz, Kanizani hozirgi qo'shuvlarini hammamiz juda ham yaxshi bilamiz, lekin shunga qaramasdan mana shu titrlardagi yozuvlarda, ya'ni qo'shiqni matnini hammamiz qo'shilib jo'r bo'lib kuylaymiz. Men Kanizani fanatlariman, hamma shularni yoddan bilaman. Hozir mana shu kompyuter orqali qo'shiqlarni, so'zlarni yozib turaman. Sizlar hammanglar birgalikda jo'r bo'lib kuylaymiz. Kelishdikmi? Qarsak chalib olinglar. Estradamiz yulduzi. Kaniza, mən titrləri yazıb duramam.
Nima yozildi? Shu qo'shiqqa ovoz beringlar dedim, qo'shiq kod dedim. Qo'shiq kodi ham qisqagina edi, nimadir hech kim ovoz bermadi. Kim? Konsertimizga kelganingizga kattakon rahmat. Bu hol boshqa takrorlanmaydi degan umiddaman. Bilasiz, sizni ijodingizni hammamiz juda ham hurmat qilamiz, chunki xonandalar ko'pchiligi o'zlariga bitta qobiq yaratib olishadi, keyin o'sha qobiqdan chiqa olmasdan qiynalishadi. Siz nostandart qarorlarni juda ham yaxshi ko'rasiz va mana shu qaroringiz uchun muxlislaringiz sizni juda ham qattiq hurmat qilishadi. Estradamiz yulduzi Kaniza. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat, tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Nomerimiz shu 740 shilaq bilan. Xo'sh, dastur esa davom etarkan, bir necha daqiqalardan so'ng sizga ko'rinish berishga va'da qilayotgan million jamoasi vakillari bu safar sahnaga shunchaki so'z ustasi emas, balki professional raqqos sifatida tashrif buyurish istagidalar va diqqatingiz markazda sanoqli soniyalardan so'ng million raqs ansambli ko'rinish beradi, marhamat. Hindistonning Shohrux xon aytgan. Mening nazarimda to'xtamay raqs uchun jinnilar aytgan o'xshaydi. Bizdan ham shunaqa shunlar bor. Qanaqa? Aytgan odam boshqa-yu, lekin eshitib ko'rsangiz boshqa deb aytganga o'xshaydi. Masalan, qo'ygan odam bo'lib keldik. Odam bo'laylik. Kim aytgan shu? Ruxshon xonim. Ya buni gayiga qarab shopirlar aytgan. Buni kim aytgan? Xurshid Rasulov. Yo'q, xammatchilar aytgan. Tamam, tamam, tamam. Mana mashhurlar kim aytgan? Olam men nazarimdagim. Yo'q, bu kaptiva to'rga pul to'lab qo'yib, kaptiva olam aytganlar. Kim etgan? Ozod Nazarbek. Yo, bu komandirovkadan qaytgan er etgan. Juda ham qiziqishadi. Million jamoasi vakillari kichik ukalarga o'ziga xos master-klass, ya'ni mahorat darsini o'tashni maqsad qilishgan. Demak, million jamoasidan qizlar bilan tanishish sahnasi. Qabul qilasiz, marhamat. Hey bolalar, bitta qiz bilan tanishish uchun qancha vaqt ketadi? Masalan, men bitta qiz orqasidan 7 yil yurganman. Yo, ko'p. 1 daqiqa. Nima? Üstte bir dakika demakçı. 5-6 gün yetedi. Yo, bana karayla. Bir tane kız tuttu. Şu kız bilen tanışıp köyünüge yol topuş için 3 dakika var. Kim başlaydı? Bana ben başlayayım. Başlardan. Hani? Lekin bu kızga 3 dakika hem köp. Kızlaga romantik bolla yok. Hani?
yaxshi qiz tanissa bo'ladimi? Harakat ko'ringchi. Ismingizni o'zim topaman. Laylo. Qayerdan bildingiz? Ofitsiant bo'lishingiz. Qayerdan bildingiz? Mana ofitsiant Laylo deb yozib qo'yibdi-ku. Anaqa, qayerda turasiz? Chilonzorda. Ha, qayerda yashaysiz? Chilonzorda. Masofasi yaqin ekan-a? Uyimga, uyimga. Siz Instagram yo Telegramga kirasizmi? Yo'q, kirmayman. 12:02 tutasizmi? Borkini. Mayli, sizga bitta sovg'am bor. Mana. Nima bu? Baklashgan qopqog'i. Nima qilay buni? Buni labingizga qo'yasiz, chuqur tortsangiz, labingiz botoks bo'ladi. Sizdan qilyapsizmi? Yo'q, sizga bitta taklifim bor. Faqat bu taklifimga nimadir yetishmayapti. Nima? When marimba rhythm start to play, dance with me. Tasavvur qiling, ikkimiz Ispaniyada sohil bo'yida oy shulasining tagida sayr qilyapmiz. Oppoq dasturxondan stol bezatilgan. Men sizni raqsga taklif qildim. Siz juda ham chiroyli raqsga tushyapsiz. La isla bonita. Te amo, signorina. Te amo, te amo. Shu narsalarga rozimisiz? Roziman, roziman. Urbi chanismi? Iltimos, urbi chayning bo'lmasa romantikani buzvas. Ispaniyaga uchib keturing. O'y, gap yo'q, gap yo'q. Bunaqa romantik bo'lib qizini sumkasini ko'tarib yurganda, onani boshda ko'tarib yurishki. O'. Qizligi ko'chan tirski bo'llar yo'qa. Qalis, yaxshi qiz. Qalis. Voy, ne g'ashimga tegas? Endi g'ashingizga tegmandi, yerga tegmaysizdan keyin. Menga qarang, bitta harakatli muhabbatga ishonasizmi? Yo'q, ishonmayman. Mana shunaqa tez ishontirib qo'ying. Menga qarang, raz siz bilan hayotimiz birga davom etar ekan, keyinchalik nidrazumeniyalar bo'lmasligi uchun savollar beraman, javob berasiz, xo'pmi? Xo'p. Yaxshi ko'rgan rangingiz? Ko'k. Ko'k. Sapaday, sapaday. Yaxshi ko'rgan hayvoningiz? Ishi. Ne ishi? Sapaday, sapaday. Yaxshi ko'rgan san'atkoringiz? Sitora guruhi. Sitora, Ummon. Sapaday, sapaday. Qarasiz, qayerda turasiz? Chilonzorda. Chilonzorda turadimi? Salda sentrlashing, yaxshi qiz. Men sentrda turaman. Voy, qayerda turasiz? Qoraqamish. Voy, ustiga nima, ammo sentrda turaman deb o'ylaydi. Nima chiroyli gaplashib yuribdi, xo'pmi? Shaharni yaxshi bilasizmi? Zo'r biraman. Bitta narsa aytsam adashib qolmaysizmi? Yo'q, to'g'ri o'zingizga kelaman. To'g'ri keling. Gap yo'q, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas lekin. To'g'ri kuya. Lekin erkak kishi sport bilan shug'ullangan bo'lishi kerak. Bir so'zli bo'lishi kerak. Erkak bo'lishi kerak. Rising up.
Ozi diyor. Erkek kişi. Doğru, sport bilen şoğullengen bol iş geri. Çıraylı kızlıken ne mi yakışını bilemem. Çıraylı kızlıken şerle etmersin ya kadı. Çıraylı kızlıken yıldızla hakkıda etmersin ya kadı. Çıraylı kızlıken pulla hakkıda etsin ya kadı. Siz bana bugün de bana hakkıda gapir biraz. Yok, o çıraylı kızlıken yok adı. Çınmadım sizi. Yok. Ozu kızlarının hını gibi o muydu? Çünkü o hını gibi oladı. Bu bilenmedi baksız. Ya siz hını olmazsız. Zor. Karasama cahayı bir gitki okşuysuz. Cüdyem akıllı, dono. Ertekim o boda. Toyumuz böyle boyup gitsek. Birinci bölüm maşini olsak. Olamız. Maşinanı birinci bölüm kim haydiydi? Şimdi bir anı içtik. Erkek kişi ailede baş buluş gerek. Şimdiyken ayol buyum buladı. Şunun için ülkeni kapırken çıkan çıkış gereğmez. Siz haydiysiniz maşinanı. Lekin o otunçim var. Ne otunçiz var? Payshanba va yakshanba kunlari. Men yuvaman mashinani. Voy rostami? Juda ham yaxshisiz, ha? Qoyil. Ertaga boyib ketamiz. Zo'r bo'ladi, to'ylarimiz bo'ladi. Baxtli bo'lamiz, hamma keladi. Bas qiling. Men uylanganman. Nima? Meni buni majbur qildi. Erkek kişi bir tane yolu bahane kılışı mümkün. Bana geçerim. Vay tohtin. Ula. Erkek. Kızlar geçi. Bağrı ne itedigen ceydarı bollar yok adam. Xullas 10 ta novvasim bor. 11, 12, 13, 14 ta sigirim bor. Mana muhabbatimiz ramzi olma. Ya? A bu eski zamonda qolib ketibsiz-u. A hozir qizlarga iPhone sovg'a qiladi. iPhone. iPhone mi? Mana. Ana iPhone. Xullas, sen men bilan yashasang, meni uyim seni enangni uyi emas. Bog'li turib, mollarimga qaraysan, bog'larimga qaraysan, hovlilarni suprasan, menda ham romantika bor. Bormi? Ishdan intensiv bog'ni qarab, ishdan charchab kelaman, kostyumni. Qo'ynaganmi? Tayyormisan? Tayyor musan? Tayyorman. Quy bo'lmasa. Yaxshi. Ber, sochiq qilib ber. Ko'ynagim-ku bu. To'g'ri. Xullas. Xullas bo'ladigan gap aniq nisam. Xo'p, 10 ta buqani semirtirib, ha? Sotib kelamiz chorvoqqa borib, 20 ta buqa olib kelamiz. Şu 20 metre bu kanı semirtirip satıp Türkiye'ye varıp dam alamız. Ben senge Japonca şehirler ayıttı bir hemen. Hincamaya gince pak! Hincamaya gince pak pak! Ha bunun tercümesini mi ayında? Tercümesi Horazım'a acayip kuşu var paka pak! Oy! Siz menge turmuşke çıkışke razı mısınız? Razı mı? Üzür, üylengenmem ben. Yaxshi bo'ldi.
gəm yox, gəm yox, qoyul, qoyul, qoyul. Ay, dəxşəb, dəxşəb. Siz aldı, aldı yəqərə yürütürün, iyi? Qızləgi, qızlanın qar bittə toçkasını bilədgən bolla yox. نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت ياخش قص نما دبوليس أورامز ديجي ما صوفا نيج سانتيمتر ومبيش سانتيمتر تابتيس اگر خوب سید سیزی بگن که چک سیرگی تکلیف خمک چیمه؟ فقط سایر قمسو کری؟ تاب تیز جانم اگر بیت کلین؟ یک بیت کلین؟ یک چوچو سلیخ که؟ بیت کلین چپتن تورتن چیسه؟ نمه تورتن چیسه؟ چیز خودلک بیست تلمشتر والی من یک قره؟ کوب نرسانه بلدگن گوشیسته؟ بلمیسیز ما پوچکه قطع جایلش کن؟ پوچکه اما؟ اخا پوچکه شنده کروشته چپته جانم لبه سیز آلدندن بریتین سپیرس گوشیر کنس یاندن جنیفر لوپس بیر ترپسیز تیپدن مولود اصل خوشه ایوه وای سیزم چکیم اصیز یاندن دیوید بیکم ارقدن شخروخا تیپدن گین ریخ بیرب دروب سیز اینگه دروب سیز چی رازه مسیز رازه من لیکن که شرطم بار تنقه تویمز اگه مونیس رزایوان آب گلس بیت ده الیو سلام علیکم که چرا از بود مونیس رزایم ادمیستاتر ما؟ مونیس توی که کنچه ایچ خواد ده؟ نمه؟ 3 میلیون؟ بزرگ عشوری تکیت سه بولده؟ رحمت بولده جانم مونیس خال توی اموز البته بولده گبیو گبیو لیکن بلو قویلو قزلگه همه نرزند شرط شرط گپردگن بیز بیت بولده یک قدر Koy. Loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu desem seni erkelem, erkelem. Başıma götersem pike pikelem. Loppu loppu, loppu loppu, loppu loppu desem seni erkelem, erkelem. Başıma götersem pike pikelem. Loppu loppu, loppu loppu, yine loppu, hakiki loppu. Loppu loppu desem seni erkelem, erkelem. Başıma götersem bir kemikelem. Yaşar. Yaş kız. Loppu loppu. Başınge doppu hamme. Yaş kız boş musunuz? Boş mu? Taysinge karab duram isim mi? من اوی دیر گلد تایسندم چاکرشد یاش قز یاش از نیچی ده؟ قز بولدن یاش سورا بومیده وات من ایشونی چنم سیزدن سورا اوم من 18 ده اتاک فساد 35 بیره اگه اوزیز یاش از نیچی ده؟ 50 ده وای یوغی؟ ها؟ لیکن 45 که اخشیسیز بلاسمه؟ کردیمی سندن فرقم من کورنشم یاش کورنشونه خواه یاش قز، اگر خاله سیز ایزگه بارو تشک کنم من کم دو بایلو باز؟ بله، اینم منش جایی که گنده من کب قزدم رو روشت بالا من
Tasavvur qilinglar, Toshkent kechasi soat 3, shahar markaziy ko'chasi, yo'l o'rtasida turgan qiz. Kim deb o'ylash mumkin? Diskotekaga borsangiz, ikkita qiz o'ynayotgan bo'ladi. Oldiga kelib, yaxshi qiz, azgina raqsga tushib tanishsa bo'ladi. Qizlar nima deydi? Voy, meni kim deb o'ylayapsiz? Shaxsan men bu qizlar dars tayyorlayapti deb o'ylamayman. Yo'q, diskotekaning o'rtasida pusini kutyapti deb o'ylamayman. Yani ayrı kızları keçiriz, aşk kız kanak kılıp uyuyla kirip etken sizi. Ben uzun normal ne aileden ben. Prost uyu değillerimle uğraşıp kalıp, köçeye çıkıp etip, uyu değillerine ne prinsip kılıp şu yolu kirip etken ben dedi. Peki Mahmut'tan beni yüke kıyıp olaydı, bolla karası baske karı tortadı bana, baske karı. Ha Mahmut'tan ki, Mahmut'tan ki ben onu alıyor. İltimos sinim uydagilarga na prinsip qilmang. Salla bu yoqqa qaralaring. Sen ukam. Ha, okey. Hayot har doim romantikadan iborat emas, o'tmam yoqqa. Sanchi, sen bo'tdi emas, mana bu taqil bilan ishirgan, xo'pmi? Oo. Erkak. Muzik. Payshanba yakshanba kunlari mayvon. O'tmam yoqqa. Okey, siz boya bizga sigir dedingizmi? Hayot har doim ham chorvoqga borib mol olib kelishdan iborat emas, o'ting. Uh, bu oqshim to'chkani bilanlar. Kir urushda o'nga o'tib oling, qani. Hayotni haqiqat bilan boshlab, haqiqat bilan o'z nihoyasiga yetkazish kerak. Har doim peshonamizga yozilgan juft halollarimiz bilan baxtli hayot kechiraylik. Don't believe me, just watch. Dasturimizni shoshilinch xabar bilan davom ettiramiz. O'zbek estradasining bir qator yulduzlari joylashgan samolyot Avstraliya yaqinidagi kimsasiz orollardan birida aviahalokatga uchradi va bugungi kunga kelib omon qolgan yulduzlarimizga mahalliy aholi, ya'ni aborigenlar hujum uyushtirishmoqda. Demak, siz kutgan daqiqalar yaqinlashmoqda. Aborigenlar hujumidan qiynalayotgan kliplar kolleksiyasi. Smoke weed every day. Sen güzel yarın, bilir misin?
Yana bir qizga sovg'a qilib yubordim yuragim parchasin. Qilmayman imkor, undan qolgan azoblarga bugun o'zim qoravul, o'zim hukmdor. Qilmayman imkor. Alam qilsin, alam aqlim jon. U nimadir? Men senga bir gap aytaman. Azizlar, 40 yil umri davomida shofyorlik qilgan odam ham agar 2 yil uyda o'tirib qolsa, keyin rulni topshirsangiz, haydayotganda biroz dovdiraydi, biroz hayajonlanadi. Agar 2,5 yillik tanaffusdan keyin million jamoasi qandaydir kamchiliklarga, xatolarga, nuqsonlarga yo'l qo'ygan bo'lsa, jamoamiz nomidan uzrimizni qabul qilasiz. Va azizlar, mana shunday daqiqalarda, shu kunlarda, so'nggi vaqtlarda biroz faollashib qolgan Amerikani, Germaniyani, Fransiyani bir burchakda o'tirib olib, o'zini yurtiga qarshi ig'volarni, fitnalarni qilayotgan odamlarga bir gapni yetkazib qo'yishni istagan bo'lardik. Xalqim tinchligiga ko'z tikka ko'rmang, bu yurtning obro'si ko'kka yetkusa. Andisha qilganni qo'rqoqqa yo'ymang, jim turib yengmoqlik mardlik belgisi. Chorak asrdirki mustaqil bo'lgan, mustahkam qurilgan bizning poydevor shu yurtga umrini, jonini bergan arsha aloda o'z suyanchig'i bor. Otadek ulug'lar uyga do'st kelsa, mehmonga jonimiz fido oshiyonmiz, ammo ko'nglingizda g'arazlik bo'lsa, bilib qo'ying, biz 32 millionmiz. O'zgaradi kunlar, o'zgaradi odamlar, va zamon almashadi oylar, kuz va qish, yoz va bahor. Har qanday sharoitda bahona bor bizda, tabassum uyg'otdi shu uchun labingizda, yaxshi kayfiyat elchilari qarshingizda. Kutib oling million, million. Bu jamoani solib muxlislari million, asl do'stlari million, hazillari million, sahnada million, million. Uchun e'tibor uchun, konsertga kelganingiz uchun kattakon rahmat. Million jamoasi bundan buyon sizlarga yaxshi kayfiyat ulashish uchun doim harakat qiladi. Kelganingiz uchun kattakon rahmat. Almashadi oylar, kuz va qish, yoz va bahor. Sharoitda bahona bor bizda, tabassum uyg'otish uchun labingizda.
yaxshi kayfiyat elchilari qarshingizda. Har doim shunaqa millionlab tomoshabinlar sizga salom beradi. Zoom ulashsin. Qanaqa tasodif? Zo'r, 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 zo'r. Hamma yana rahmat. Bundan bir necha yilga oldingi million jamoasini konsertiga tushganda bir gap aytganimda ba'zi bir jamoalar, ya'ni raqib jamoalar, "Ha, tinchlikmi?" deyishdi. Men yana o'sha gapimni aytmoqchiman. Million 2.5 milli tanaffusdan so'ng ko'proq aytganda ham yumshoq aytganda ham chop qordi. Mana. Malat. Hamma rahmat. Million rahmat. Katta rahmat. Zo'r bo'ldi. Rahmat. Ah, qanday qoplab sizlarga. Abdulla Qurbon mashq qilsaymi-da? Farqoshir oxirida yedir bor. Yaxshi omad edi. Zor bo'ldi, zo'r. Qaydi zaryolda Kelon qanday o'qsa, faqat 90 yoshlikda ko'proq kasal bo'lgan. Mana endi keloniga qaraylar-da, bo'lmaydi, qaysi bir bokschi bo'lishi mumkin. Do'stimi? Yaxshi chiqdi. Biroq, rahmat qilsin. Rahmat. Siz va qish yozu bahor. Endigi minnatdorlik muhabbat mavzusida. Haqiqiy sevgidan bahra olish uchun ostida. Hurmat maykam Bo'ldi vandan o'xshadimi o'zi? Jaton. Yomon bo'ldi. Kichik to'y bilan keldim konsertiga. Birinchi konsertda 2 oylik bola bol san'at saroyini ko'rdi. Qoyil. Jiyanim. Jiyanim. Prisonerlardan so'ng million raqs ansambli ko'rinish beradi. Doğrusunu yeterken bolsa 2.5 yıl Bazı bizlere aşağıdık muhlislerimizden kuru cemaat azorları için biraz ağır böldü. Sahneye kaytarken bize mi
qaytarmikimiz degan ishonch bilan baribir harakat qilishdan to'xtamadik. Kattakon rahmat. E'tiborsiz qoldirmaganingiz uchun, xato kamchiliklar uchun yana bir bor uzr so'raymiz. Undan keyin o'zimizning ustimizda ishlashda davom etamiz va bundan ham chiroyli konsertlarni sizlarga taqdim qilishda davom etamiz degan. Rahmat hozir. Ichimdagi hamma gapni sizlarga yetkazib bera olmasam kerak. Lekin bu konsertda bo'lgani biz uchun kattakon baxt. Va keyingi konsert dasturlari davomida bu jamoa a'zolari yana ham ochilishligiga siz qatori bizga umid qilib qolamiz. Rahmat kattakon kelganingizga. 1 million nomer 1.